Yer yuzida birinchi qilingan gunoh, qo'l ko'tarib ayting. Yo'q, men jannatda demayapman. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh, qo'l ko'tar, hojon. Qobil va Hobil, to'g'ri aytyapsiz, nima edi? Yer yuzida birinchi qilingan gunoh? Yo'q, yaqinlashdingiz lekin. Qo'l ko'tarib. Hojona yoshlar. Yo'q. Bitta so'z bilan aytsa bo'ldi. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh. Falon. Bitta so'z. Odam o'ldirishlik emas. To'g'ri, Odam alayhisolamning ikki o'g'illari Qobil va Hobil voqeasiga borib taqalyapti. Yo'q. Qani kim aytadi? Aka-uka qasdlashish yo'q. Xiyonat emas, yer yuzida birinchi qilingan gunoh. Yo'qmi? Ayollarda javob. Shu bitta so'z bilan tushundim. Bittasi. Yo'q, g'iybat emas. Yo'q, silay rahim emas. Hasad edi, to'ppa to'g'ri. Hasad. Yer yuzida birinchi qilingan gunoh hasad bo'ldi. Tamom. O'sha Odam alayhisolam ikki o'g'illari hasad qilishgan.